Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, yangi partiya bo'g'a solg'ular udardan kelgan manimcha. 100 bosh keldi. Kelib tanlab Mana qo'llab, akalar. Zo'r donish bo'lsin. Narxini bari o'ta arzon qilib berdim. Arzon qilib berasiz. Xudo xohlasa. Mana akalar, Qo'ylar biz udardan. videoni boshlayveramiz. Xudo xohlasa, videoni oldin like bosib turasizlar. Bu atmosferaga bittadan like kelsa akalar, like bosib turasizlar. Mana shu bola narxda bugun 4 million, 5 million pastda ham bo'g'oz qo'y chiqarib beraman deyapti. Pastdan Xudo bosib xohlasa, telefon qilib ulgurishsin. Ulgurgan Narxi ulgurib o'ta qoldi arzon bugun. bo'ldi. Mega aksiyami bugun? Ha, bugun bonuslar ham bo'ldi. Bonuslar ham bo'ladi, xudo xohlasa. Mo qo'ydi, qaranglar akalar. Videoni boshlayveramiz, ketdik. Akalar, ko'p qo'y so'rovdingizmi? Mana tanlab yirik zo'rlarini tovdim akalar sizlarga. Xudo xohlasa, narxi ham yo'lida, вообще yo'lida bo'ladi akalar bugun. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib kelyapti turgan akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, barchangizga bugungi kun xayrli va barakotli o'tsin. Xudo xohlasa, bugungi maxsus video bo'ladi. Videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, kommentariy yozib, kanalda yangi obuna bo'lib turasizlar. Xudo xohlasa, biz sizlarga chiroyli video обзор qilamiz akalar. Bugungi bu boshqacha video bo'ladi akalar, xudo xohlasa. Hafta kuniga shanba, 2026-yil 10-yanvar akalar, biz video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar, оптом chilar, birinchi qo'l qishloq, xudo xohlasa, Tepaqo'rg'onga kelganmiz. Qo'raga qo'ylarni to'ldirib chaqirdilar. O'sha arzonchi bola Diyorbek qo'rasidamiz. Diyorbek. Zo'msiz. Mazangiz yaxshimi? Charchamay, tuzuk bo'lib turibsizmi? Ha, obunachilar, assalomu alaykum. Obunachilar, oxirigacha ko'ringlar bugun. Xudo xohlasa, bugunga bor Bahramjon. 5 millionni pastida ham bo'g'oz qo'yib beraman. 5 millionni pastida ham chiqadi. Pastida ham. 100 boshga yaqin qo'y keldi 100 dedingiz a? bosh qo'y keldi. Xudo 100 bosh? xohlasa, bo'lib chiqaryapmiz. Partiya partiya qilib. Bugun men tayyorlaganimizni chiqaramiz. Hop. Ag'ini 7 ga ham chiqaramiz. Xudo xohlasa. Telefon qilib, lokatsiya tashlab beraman, kelaveringlar. Ustida kelib olsalar ham bo'laveradi. Tanlab любой narxga olasiz. Qo'yimiz ko'p, narxini ham arzon qilib chiqarib beryapsiz. Eng asosiysi bor, narxi o'ta arzon kelgan o'zimga ham, ishonavering. Gap Narxini yo'q. bor, oxirigacha ko'rib tursa, narxini bomba qilaman, ishonavering. Videoni boshladik a? Videoda bo'lsa qo'ylar ko'ring, ko'rsataman. Bismillah. Akalar, Qo'ylarni mana tanlab olaverasizlar, o'sha qo'ylarni elita variantlari kelgan mana. Dumboshlarni qaranglar, yelilari tashab bo'lgan akalar. Oq yuz deysizmi, mana любой dan bor akalar. Sariq deysizmi, Bodom guli, kashtan deysizmi, ana bodom guldan gul keldi. deysizmi? Akalar, выбор o'ta ham ko'p. 100 boshga yaqin, 100 bosh qo'y kelgan ekan akalar, mana yirik, самый главный hammasi sog'lom akalar. Bundan ayag'orim ichida ketadi. Mana akalar. Оптом ga mana shu qo'ydi ham. Mana 1000 dollar qo'y ham ichida ketaveradi оптом. Оптом ga qo'yadi. Yirik ekan ha, bo'ylari ham 90 chiqsa kerak ekan. Bu qo'yni bor, любой yerda 10 millionga bermaydi. Lekin Mana. boshlashda ketaveradi. Yelini naq. Yelini qarang, qo'yni qarang, yurishlarini ham Xohlasa mana. Qo'yvaringchi, qarang. Qoroni ham qarang. Qoroni ham mana. Mana yeriga kerakmi? Qo'yni bor, ichida baramcha o'ta pul balandlari ham bor, lekin narxini so'mda tindirib qo'yib beradi. Arzon chiqarasiz O'ta arzon qo'yib beradi. Akalar, qo'y ko'p, xudo xohlasa. Mana yuzini qarang, mana shuni bitta yuzini ko'rsating, mana shu Odam qo'yni. gulidan mana. Mana akalar, xudo xohlasa, oqidan baqaman dedingizmi? Qo'yaveradi, O, qo'yaveradi. qo'ylar ham вообще chorsagan a. Akalar, mana. To'q qo'y. Xudo xohlasa, hamma variantidan bor. Telefon qilasiz, mana u ham zo'r ekan, ola. Mana shu ham zo'r ekan. Ularni ham shu ko'rsataymi? Mana shuni bitta ushlang. Mana shu qiziqqanlar akalarimiz xudo xohlasa, mana bunaqasidan baqing akalar. Nasib qiladi aka, xudo xohlasa, bugun aloqaga chiqinglar, Bugun yuzga bor, yuz ish bitadi. Telefon odamni ishini bitiramiz. Realni olaman desa bo'ldi menga. Bu maslahat qilaman. U Telefon qilmagan qilinsa odam telefon 24 soat ala nomerimiz ishlaydi ha bugun. Realni oladigan odam Akalar telefon mana. qilsa Bahramjon, bor. Hop. Ishni bitiramiz. Xudo xohlasa akalar, telefon qilasizlar, xudoga shukur, mana shu do'stimiz qo'ydi, ko'p olib kelyaptilar, ishni bitiradilar. Hop, Diyorbek, birinchi partiyaga nechi bosh? 34 ta bayda. 34 ta soni ha, hammasi mana. Akalar, 34 dona bunaqa atmosferani hadeb ham ko'ra olmaysizlar. Hop, yosh oyliklarni qanaqaga berib yuboramiz buni, Diyorbek? Yosh oyliklari. Yosh oyliklar Bahramjon 4 tish, 6 tish. Mana akalar, 4 tish, 8 6 tishi bor. Реальный bitta 8 tishi bor. Hozir tog' olsam ko'rsataman hozir. Mana. Bitta ikkitasini ko'rsatib yuboraylik, tishini ochib, Shomi? Diyorbek. Yo'q, bu emas. Mana Bu 6 ta, yo'q. 6 ta. Bitta ikkitasini shunday ko'rsatib yuboraylik shu. Bitta xolosda 8 tishi hozir. Bitta 8 tishi bor ekan akalar ichida. Ko'pi 4 tish, 6 tish varianti. Tish ekan Bahramjon. Mana shu 2 tish ekan. 6 ta, yo'q. Yomon 6 tish. Bitta bor, Xullas, bitta 8 tishi bor. Shu, mana. Hop, Bahramjon mana. Mana. Chiroyli qilib. Ha, akalar. Qo'ylarni holati, xudo xohlasa Mana yaxshi. Ko'rsatib qo'ying mana. Mana. Bitta mana shu Bitta. 8 tishi bitta ekan akalar. Tishi bo'lsa bor, qaytarib berishar bo'ladi. Qaytarib 4 tish, 6 tishi mana akalar, yuzlarini qaranglar, qo'ylar, xudo xohlasa yuzlari tinim oqam bo'lakcha qo'y ekan, ha, shu ham. Mana akalar, xudo xohlasa hammasi Udardan kelgan kashtanlarni chiroyli holatda. Qoralari ham o'ta bir-biridan chiroyli. Simjun varianti. Suyagi yirik variantlar ekan, tavsiya Suyagi qilamiz, katta. Xohlasa bola olib yuraman, qo'y qila olib yuraman degan akalarimizga mana qo'y serob akalar, tanlab-tanlab kelib ustida olsalar ham bo'laveradi. Ha, bo'ylarini nechiga beramiz? Bular haqida ma'lumot berib o'taylik, o'lchab beraylik, realni bo'lsin. Yorbek katta kichik qilib ikkita uchtasini shunday tas o'lchaylik, video cho'zmasdan. Mana akalar, mana shu metrga chiqqanini olaverasizlar, xudo xohlasa. Mana 90. 90 da uryapti qo'y. 90. Mana. Bu ham 90. Akalar, O'sha 90. kichkinasi, o'sha eng kichkinasi. Eng kichkinasini usha. Akalar, mana bu qo'yni qarang, qulog'ini qaranglar. Qo'y yaxshi turmayapti. 85 plus. 85 plus, salkam 90 ekan aka. Eng kichkinasi ushlab kelgan endi. Mana Bitta ham 90 ekan. 90. Eng kichkinasi Akalar, ushlab kel. Realni bo'lyapti. Xudo xohlasa kichkinasi videoni qarang. kuzatib oxirigacha ko'ringlar, o'tkazmasdan. Oxirigacha erinmay ko'ringlar. Akalar 86 ekan. Akalar, xudo xohlasa realni bo'lyapti hammasi. Eng kichkinasini 85 ga olishaveradi. 85 ga. Bitta 80 dan balanti ham bor. Endi 80 dan baland va 85 plusga olaverasizlar eng kichkina 80 dan pastda qo'y yo'q. 80 ni pastida akalar qo'y yo'q. Xudo xohlasa hammasi yirik, yutuk bo'g'ozlaridan. Narxini nima deymiz buni? Narxida Diyorbek buni. Ko'ryapmiz hamma yerda 7 million, 8 million. Bizda bor 7 millionda pastida. 7 millionda pastida chiqadi yiriklari. 500 mingni arzon mana 6,5 dan ketdi. 6,5 dan Bir joyga oldim degan 6,5 dan ketdi. Akalar 6,5 million so'mdan 4 tish, 6 tish sog'lom aka qo'yiladi qaranglar. Basharasini, biratasini bundoq bir oyoq og'riq degan narsalar yo'q mana. Yurishini ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa hammasi kelishgan holatda. Akalar, buni narxini kelishtiring Diyorbek. 6,5 demang. Sifatini qarang, toza kashtan mana. Mana akalar. Naq bo'g'oz variantidan. Yelinni ko'rib turibsizlar o'zlaring mana. Quloqlarini ham qarang, o'ta chiroyli qo'ylar mana. Xudo xohlasa. Kashtanni ham o'ta xunuk emas, tozasi kashtan. Bo'ldi. Mashaqqa o'tkazaylikda, keyin narxini kelishtirib obunachilarga sindirib berasiz bugun. Mana akalar, xudo xohlasa qo'ylar mana bitta-bitta ko'rib olaverasizlar aka. Hammasi yugurib o'ynab yurgan qo'ylar. Bir ichida kasali bir haligisi yo'q akalar, nuqsoni yo'q. Xudo xohlasa hammasi chiroyli holatda mana. Lekin buni atmosfera baribir boshqacha akalar, ko'rib turibsizlar. Hammasini bitta olib qo'yinglar, yutqizmaysizlar akalar. To'sham osonligi yo'q. Xudo xohlasa narxini kelishtirib Yo'lda qo'yib berasiz. Xo'p, qancha deymiz buni? Bo'larini ayting, o'tib bering. Bahramjon mana 7 dan qo'yamadim, 500 ming arzon bo'ldi, 6,5 dan ketaveradi. To'g'risi arzon chiqardingiz, nimaki qo'yiladi, suyagi ham katta ekan, bunga 6 million 200 ming so'mdan bismillahirrohmanirrohim pul berishadi, dastavkasini qilib berasiz. Barakasini bersa ancha pasaymaydi Diyorbek. Siz arzon chiqarib yurgansiz, mana rahmatini aytishsin, qo'yiladi, baqib, xudo xohlasa. Buni juda buni qo'ylar ham ketyapti, buni qo'ydi. Shuni ham berasiz. Endi xudo xohlasa obunachilar otangga rahmat deb tursa, barakasi shunda Diyorbek. Bahramjon buni qo'yi chiqadi, 10 million bermaydi, optim olsa ketdi bu ham. Optimga ketaveradi bu ham. Optimga ketaveradi bu ham. Qanchadan bitta dangal o'tin bo'ldi, video cho'zma. Mayda shuda qilmadim mana. Ha. 7 dan dedim mana 500 ming o'tib berdim. Bo'ladigan narxi yana 100 dan o'tib beraman, 64 dan ketdi mana. 64 dan 64 dan bir joyga bo'lsa ketdi. Dastavka qaygacha? Dastavkasini Samarqandgacha qilib beraman, hammasini olsin. Diyorbek kanalda birinchi marta chiqmayapsiz-da, to'g'risi. Birinchi marta chiqmayapsiz. Hop, sizni podдержка qilishadi, like-ni bosib otangga rahmat, kommentariy ham portlashadi. Xayri bo'lsa o'tib bering mana oxirgisi. Bo'pti, gapni eshiting mana. Kanalga obuna bo'lib, like-ni bosib, kommentariyani gaziga bosib yozib tursa, yana 100 dan kam. 6 million 300 dan barakasini bersin. Bir joyga bo'lsa. Dastavka qaygacha? Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha akalar, shoshilamiz, to'g'risi arzon bo'ldi. Bugungi narx nimaki 100 qo'yiladi, suyagi katta, yirik. Akalar, Samarqandgacha 6 million 300 ming so'mdan 34 tasiga pul sanayman degan akalarimiz shoshilamiz. Hop, tanlab olsin, lekin bitta katta qo'yni bermayman. Ha. 9 millionga ham bermayman, 10 millionga ham. Hop. Undan tashqari 5 ta 6 ta olsa 7 million dag'ida ketaveradi. 5 ta 6 taga 7 milliondan ketaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Tanlab olishga Buni 7 ichida million so'mdan. 8lik, 9lik qo'ylar ham Akalar, bor. yirik qo'ylar ko'p to'g'risi. Maydasi chiqsa bitta ikkita chiqib qolishi mumkin, lekin qo'ylar aksariyati standart akalar, mana ko'rib turibsizlar. Hammasi standart qo'ylar. Hop. Ikkinchi partiyaga o'tdikmi? Ikkinchi partiyaga to'g'ri. Ketdik akalar, ikkinchi partiyaga o'taveramiz. Akalar, xudo xohlasa ikkinchi partiyaga mana yaqinda keldi dedingiz qo'ylardi. Yaqinda keldi, mana Hashak yeb tashlab ichishlarini qo'yishibdi, ko'ryapsiz. mana yeb ichishlari Qo'ylarni ko'tarib yaxshi yaxshi ko'ryapsiz. Sinovdan o'tyapti akalar, o'tib ham bo'lgan mana. Akalar, xudo xohlasa soni nechta bayda? Soni bayda sanamadiku, bir 20 tacha chiqadi. 20 tacha bor. 20 ta. Xudo xohlasa 20 tacha. Bitta bunday ko'rsatib beraylik basharalarni akalar. Yeyishi mana yeb ichishlarini obunachilar ko'rdi. Yuzlari ham tiniq, xudo xohlasa bular ham bo'g'oz ha. Bular ham Bu bo'g'oz, ha. Jonivorlar intilishini qaranglar, xudo xohlasa hammasi mana chiroyli holatda Qo'ylar turibdi. charchagan baramcha, kecha kechqurun keldi qo'ylar. Kecha kechqurun kelgan. Hashaka hammasi Charchovi yugurib bor. qolyapti. Mana. Diyorbek bo'yini nechiga berib beramiz bularni? 80 ga olishaveradi baramcha. 80 ga olaverasizlar, xudo xohlasa Bemalol olishaveradi. Aloqaga chiqsalaring, real o'lchab ko'rsa, tepasiga kelib ko'rsalaring ham bo'laveradi. Samgilamisi. Mana akalar, hammasi yeb turibdi, xudo xohlasa. 4 tish, 6 tish ha yoshoyligi. 8 tishga ko'rdilar akalar, bitta boragan xolos. Bular ichida Xohlasa- ko'rmadim lekin. Bular ichida ko'rinmagan. Mana yebishini qarang qo'ylardi. Mana, xudo xohlasa yemi Somonni uryapti mana, somon bilan silos aralashtirgan uryapti mana qarang. Akalar, yeb ichishidan aybi nuqsi yo'q, to'g'risi mana. Bir hafta garantiya. Qancha deymiz buni Diyorbek? Bahramjon, bular baland etmay 5 million 800 dan ketaveradi. 5 million 800 Ha, dan. buni 6 demang, 5 million 800 dan ketdi. Diyorbek buni xayrini qilib bering. 5 million 800 ming demang, bundan ham o'tib bering. Obunachilar, Xo'p, Bahramjon. bugun sizni baru butun O'zbekiston, butun dunyo поддержка qiladi bugun sizni. Butun dunyoga ketadi bu video. Bahramjon arzon bo'lsin, 5 million 700 dan mana olsin mana. 5 million 600 dan 700 5 demang million siz ham. 600 kam bo'lib qoladi. 200 mingdan tushib berasiz, доставка sini qilib berasiz. Mo Bo'pti. 20 ta dedingizmi? Bir pachkasiga pul sanashadi. Ketdi. Kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'ysa, kommentariy yozib tursa, 56 dan ketdi. Hammasini olsa, xayrini ham qilib beraman. Barakasini bersin akalar. Xohlasa 5 million 600 ming so'mdan aloqaga chiqaverasizlar. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa. Доставка si? Samarqandgacha hammasini Доставка si olsa. Samarqandgacha hammasini olsalaring Lekin bitta akalar. ikkita sotmayman Bahramjon bundan. Bitta ikkita? Bitta ikkitaga доставка qoplamaydi. Kelib olsa bitta ham sotaveraman. To'g'ri. Vodiy bo'ylab qilib beraverasizmi? Ha, Ikkita vodiy uchtaga. bo'ylab qilib beraveraman. Vodiy bo'ylab bitta ikkitaga ham доставка bor akalar. Ikkitadan og'ida 3 ta 4 ta olsa olib beraveraman. Tanlab olsa-chi buni? Tanlab olsa 200 ming qo'shib, любой tanlab olaveradi. Akalar, 5 million 900 ming so'mdan xohlaganingizni tanlamang. Qo'rada qo'ylar to'lib yotibdi, Qo'ylar xudo ko'p xohlasa. Bahramjon. Davomini Hammasi chiqaraveramiz sekin-sekin. sekin-sekin partiya-partiya qilib chiqaramiz vaqt yetganicha akalar. 3-partiyaga o'taveramiz. Akalar, 3-partiyaga ham soni 6 dona ekan. Bitta obunachimizga xudo xohlasa bo'g'oz bular ham. Bo'g'oz bular ham. Просто kechkiroq. Kechkiroq bo'g'oz. Akalar, xudo xohlasa yeb ichishlari yaxshi, mana hammasi o'ynab turgan qo'ylar akalar. Xudo xohlasa. Kasal masal emas, bular ko'rib turibsizlar, hammasi chiroyli holatda. Hop, yosharligi qanaqa bo'ladi, Diyorbek? Bular ham 4 tish 6 tish Bahramjon. 4 tish 6 tish. Akalar, to'g'risi mana qo'raga Qo'y qo'ylar ko'p. sig'mayapti. Hozir ag'da video qildik, ayda qo'ra bo'shab-yu. Ha, qo'y Buni ko'p ham Bahramjon, qo'y sotish ko'p- kerak bor. qo'y Narxini ko'pligiga- bor, sotugin qilib beraman. Ishonaver. Yengil qilasiz bularni. Narxini 5 millionni pastdan qo'yib 5 beraman dedim. millionni pastida. Hop, Gap bo'ylari nechi? Bo'ylari 75 ga olishaversin. 75, 80 ham chiqadi. 80 ham chiqadi, 75 ga olaverasizlar akalar, xudo xohlasa. Qo'ylar Chiroyli qarang. holatda mana. Hammasi yaxshi holatda. Zirg'alari ham bor ekan bo'ynida mana. Akalar. Qo'ylar qarang. Hop, qanchadan deymiz? Bahramjon, bular bir joyga olsa bor, 4 million 800 dan ketdi. 4 million 800 dan 4,5 dan nima deysiz? 4,5 dan u ziyon qilaveradi Bahramjon. Bugun kanal portlaydi lekin. Yorbek, Bahramjon qo'l bering mana. 4,5 dan mayda chuda qilma. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, like bosib tursin Bahramjon. Ha. 4 million 600 dan ketdi mana. 4 million 700. Barakasini bersin. 4 Mono million qo'ylar 600 chiqaydi, ming bermaydi so'mdan. Bahramjon mono qo'ylar. Bozorda 5 million so'rasam, quvolayveradi agar Mana egasi. Qarang, 4 million 600 ming so'mdan akalar yuzlariga bitta mana akalar sariq. Rangi ham o'zi 200 ming 300 ming tortib ketyapti aka qo'ylardi xudo xohlasa. Yana bitta bomba qilaymi? Bir joyga olsa deb turing. Hop. Undan kamiga berolmayman. Bir joyga bo'lsa 4,5 dan ketdi mana. Barakasini bersin. 4 million 500 ming so'mdan akalar bo'g'oz. Qo'ziga ham bergan yo'q 4,5 dan. Mana akalar, xudo xohlasa kelajagi bor narsalar samiglanisi yosh mo qo'ydi qaranglar qulog'ini. 4,5 million bu qo'ylar, qarang, Bahramjon, bu qo'ylar qarang, aylanib turibdi mana. Доставка si qayergacha? Доставка sini bor, hammasini olsa Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha qilib berasiz. Qarshisidan telefon bo'lsin. Реальный olaman degan odam Ish aloqa bitadi, ha, ish bugun? bitiramiz. U haligi olmaydigan odam ham telefon qilib, hali qilaveryapti. Bo'ldi, Реальный gap oladigan yo'q. odam Akalar, ishni bitiradi. Real oladigan akalarimiz telefon qilasizlar, ish bitadi. Xudo xohlasa bu so'nggi partiyamiz a Diyorbek. So'nggi partiyamiz xudo xohlasa kanaliga like bosib, obuna bo'lib turinglar. Eng arzoni mana shu kanalda bo'ladi. Xudo xohlasa qo'ylar naq bo'g'ozdan ko'rdingiz. Qo'ylar ko'p. Kelib-kelib tanlab-tanlab olaveringlar. Xudo xohlasa narxini Chiqarilgandan ham, xudo xohlasa, chiroyli qilib yo'lda qilib Uyga kelishsa, yana ham kelishtirib, ishni ishni bitiradi. Ko'rsa ham yaxshi, manimcha, ustida. To'g'risi gapda, qo'ylar charchov. Bu misol kelib ko'rishliklarigacha qo'ylar charchov ham chiqib bo'ladi. Bo'ldi. Xudo xohlasa, Alloh barakasini bersin, baraka. Baraka, Akalar, video menga qarab qo'yaverasizlar. Hamma partiyani deb turaman. Ha. Bir joyga oldim desa bor, bitta emas, ikkita bonus. Ikkita bonus Ikkita ham qo'y bor. ham deb turaman. Ikkita Ha. qo'y mana bonusga ketdi. Hammasini oldi. Hammasini olishsa, bonusga ketdi. Barakasini bersin. Hammasini olasizlar, ikkita qo'yni bekorga berishadi. Ikkita qo'yga pul bermasa, bermay qo'rishaveradi. Akalar, birinchi, ikkinchi, uchinchi partiyaga pul sanaysizlar, ikkita qo'yni bekorga berishadi. Birinchi partiya 34 ta, ikkinchi partiya 20 ta, uchinchi partiya 6 ta. Gap Telefon yo'q. qilish, aloqaga chiqish. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa bu so'nggi partiyalarimiz, akalar. Yigitlar ham Video mana. yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib, kanalda yangilar, akalar, поддержка qilib obuna bo'lib turasizlar. Biz sizlarga chiroyli video обзор qilishda charchamaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.